3 oy ichida Rossiyadan O'zbekistonga 1 milliard dollardan ortiq pul o'tkazildi. 3 oy ichida Rossiyadan O'zbekistonga jismoniy shaxslar tomonidan 1 milliard dollardan ortiq pul o'tkazildi deya yozdi Spot Rossiya Markaziy banki ma'lumotlariga tayanib. 2-chi chorakda pul o'tkazmalari hajmi 1.7 milliard dollarni tashkil qildi. O'rtacha olganda bitta pul o'tkazma summasi 375 dollarga teng bo'ldi. Shuning faqat 318 million dollarini Rossiya fuqarolari o'tkazgan. Qolgan 759 millioni Rossiya shaharlarida ishlovchi O'zbekiston fuqarolari hissasiga to'g'ri keldi. O'zbekiston Rossiyadan pul o'tkazmalari hajmi bo'yicha MDH mamlakatlarini ortda qoldirmoqda. Masalan, reytingda 2-chi o'rinda bo'lgan Qirg'izistonga 681 million dollar, 3-chi o'rindagi Tojikistonga esa 672 million dollar yuborishgan. Migrant kanalini doimo kuzatib boring. E'tibor uchun tashakkur.